Albatta biz bu sohada ko'p qarorlar qabul qildik. Qonunlarni o'zgartirishga harakat qildik, lekin baribir joylarda investitsiyalarni jalb etish va loyihalarni amalga oshirish bilan bog'liq bugungi kundagi ishlardan men mutlaqo noroziman desam, bu ham adolatdan. Nimaga desangiz, investor kelishga sharoit yarata olmayapmiz. Vazirlar mahkamasining kompleks rahbarlari ham, bosh vazir o'rinbosarlari ham mana 1 yil, 1 yarim yil bo'ldi, yangi rahbarlarni qo'ydik. Lekin buni mutlaqo tushunolmayapti. Maqsad muddaomiz investitsiya jarayonini 100% sifatli, adolatli, korrupsiyasiz bajarish. Ikkinchi eng katta masala har bitta vazir, har bir viloyat hokimi har kuni investitsiya to'g'ridan to'g'ri olib kelmasa, u biz bilan ham nafas bo'lib ishlanmaydi. Hech kim dunyo qarashimizni o'zgartirib investitsiya sifat, muddat korrupsiyasiz. Alohida nazorat qilamiz. Shuning uchun men bugun selektor o'tkazishdan maqsad juda katta kamchiliklarimiz bor. Hamma bir yoqadan chiqib ishlash kerak. Kuni kecha investitsiya va infrastruktura loyihalarini jadal amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladim. Yangi qarorga ko'ra, bundan buyon prezident va hukumat qarorlari asosida amalga oshirilayotgan infratuzilma loyihalari bo'yicha loyiha oldi va loyiha hujjatlarini ekspertiza qilishda to'lov olinmaydi. Shuningdek, davlat byudjeti va byudjetdan tashqari jamg'armalar, tiklanish va taraqqiyot jamg'armasi mablag'lari, hukumat kafolatlangan kreditlar hisobidan tovarlarni davlat uchun xarid qilish bo'yicha tender hujjatlari va import shartnomalarini ekspertiza qilishda haq to'lanmaydi, bepul bo'ladi. Dastlabki va yakuniy texnik iqtisodiy asoslarini kompleks ekspertiza qilish uchun to'lanadigan to'lov miqdori 4 barobarga qisqartiriladi. Bundan tashqari, xalqaro moliya institutlarining kreditlari hisobiga amalga oshirilayotgan yoki bir bosqichda loyihalashtiradigan loyihalar bo'yicha ortiqcha va hech kimga keraksiz hujjat, moliyaviy, iqtisodiy hisobot ishlab chiqish talabi bekor qilinadi.